Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan usta Sherali. Do'stlar, Toshloqda bitqizilgan, menimcha 5 oy bo'lib qoldi shekilli video olishga kela olmadim hozir. Kelib qoldim, tong videosini olib ketyapman do'stlar. Oldi arkali figurali 2 etajli hovlimiz. To'g'risini aytsam, necha kvadrat chiqqani ham esimda yo'q, faqat sizlarga ko'rsatib qo'yish uchun video rolik qilish uchun to'xtadim. Do'stlar, tunakamiz 35 qalinlikda bo'lgan bo'lishi kerak. Maloshni rangda, tillarang, nerjavenka rang. O'sha zanglamaydigan, rangni o'chmaydigan suturbalari ham xohlasa qo'yib berilgan. Do'stlar, ko'rishingiz mumkin, bu yog'iga borishim shart emas, chunki ko'p joyda, ko'p ishlarimizda mana shunaqa rumbikli kazarok o'stirmalarga mana shu figurani ko'rgansizlar. Shuning uchun faqat qanaqa uylarga, qanaqa figuradagi uylarga tushadi deganlar uchun ko'rsatib o'tib ketyapman. Uyimizda o'zi ham arkali figurasi borligi uchun ko'rishingiz mumkin. Juda ham bir chiroyli holatda chiqqan ekan. Ko'rib, bitta baho berib qo'yasizlar. Shuning uchun video rolik qilyapman do'stlar. Sizlar ko'rishingiz mumkin. Namanganda Toshloqda qilingan ishdan. Juda ham bir chiroyli chiqqan ishimizdan do'stlar. Hozir nariga orqa tarafiga ham o'tib iloji bo'lsa ko'rsatib o'tib ketaman. Endi asosan ko'rsa bo'ladigan oldi tarafligi uchun. Ana do'stlar, uzoqroqdan ham bir ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga. Ana do'stlar. Hozir pastdagi joylarni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Dalsi u tarafga ham ketgan, faqat u taraflarda o'tib ko'rgani. Hozir to'g'risini aytsam, vaqtim ham yo'q. Agar yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldirsalar, xudo xolasi javob berishga harakat qilaman. Mana do'stlar. Do'stlar, tunikafonga murojaat bo'lsa, albatta ekranlardagi raqamlarga telefon qilib, biz bilan aloqaga chiqsalar ham bo'ladi. Xudo xolasi butun O'zbekiston bo'yicha borib chiroyli qilib tunikafon qilib beraveramiz do'stlar. Faqatgina mana shunaqa figura tanlasalar, bitta stanogimiz bor, o'shani olib borib bukiladigan joylari bor, o'shalarni o'sha obyektni o'zida bukib tayyorlab qilishimiz kerak bo'ladi. Do'stlar, sizlar bilan usta Sherali bo'ldi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi video roliklar o'tkazib yubormaslik uchun albatta kanalimizga obuna bo'linglar.